Mazza qildimning navbatdagi soni. Diqqat, mazza qiling. Mukammallik faqat sevilmagan ayolga xos. Sevilgan ayolga esa hamma narsa mumkin. Mozoringga keldim, sevgilim. Mozoring gulzor edi. So'ngra sensiz uyga qaytdim. Sensiz uy mozor edi. O'zi mashinangiz bormi? Dedi uchrashuvga dugonasini ko'ylagini kiyib kelgan qiz. Ey ayollar, Gapirar ekansizda bizni aka. Vaznim og'irlashyapti deb g'am chekmang. Oy ba'zida hilol, ba'zida to'lindir, lekin baribir oy. Oysizlar. Bugun zo'r gaplar gapirildi. Tanlov biroz qiyin, lekin tanlang. Kimga maza qildingiz? Shahlo, Asadullo, Malika yoki Akmal? Rahmat. Ovoz bering. Xursand bo'lardim tanlasanglar.